Bir ukamiz aytyaptilar, mani deylar 9000 dollar qarzim bor edi deylar. Qarzni berish uchun rosa harakat qilsamda aytilgan muddatda pulni uzolmadim deylar. Bir do'stim qarzdan qutulish duosini o'rgatdi deylar. Ixlos bilan 17 kun o'qidim. Aytilgan muddatdan 4 kun oldin, ya'ni keyingi va'dadan o'sha 4 kun oldin barcha qarzimdan qutuldim, alhamdulillah deyaptilar. Bugungi zikr darsimizda sizlar bilan qarzdan qutulish duosini o'rganamiz. Allohumma kfini, Allohumma kfini, Allohumma kfini bihalalika, bihalalika, bihalalika an haramika, haramika, haramika wa aghnini, wa aghnini, wa aghnini bifadlika, bifadlika, bifadlika amman, amman, amman sivak, sivak, sivak. Demak, Allohumma kfini bihalalika an haramik va aghnini bifadlika amman sivak. Ya'ni Allohim meni haloling ila haromdan behojat qil va o'z fazling ila o'zgadan behojat qil. Imom Termiziy rivoyat qilgan hadisda Ali radhiyallohu anhu ning oldilariga bir qarzdor qul kelib, qarzimni ado qilolmayapman dedi. Shunda Ali radhiyallohu anhu aytgan ekanlar: Ala uallimuka kalimatin allamanihinna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Law kana alayka mithlu jabali sirin daynan addahu Allohu anka. Qala qultu qul Allohumma kfini bihalalika an haramik va aghnini bifadlika amman sivak. Senga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga o'rgatgan kalimalarni o'rgatib qo'yaymi dedilar. Agar zimmangda Sabir tog'icha qarz bo'lsa ham Alloh uni sendan uzadi dedilar. Qaysi duo ekan? Hozirgi o'rgangan duoimiz. Faqatgina eslatma azizlar, bu duo qarzini berish uchun faqatgina bu duoni o'qisam qarzim uzilarkan deb salqin joyga kirib olib yotaversa, ertalab ha domla aytuvdilar, 10 marta o'qib qo'ydim, kechqurun o'qib qo'ydim. Qani ani 9000 dollar 17 kunda uzilibdi, maniki 18 kunda uzilarmikin desa bo'lmaydi. U harakat qilish kerak, kasbkor qilish kerak, uni sababiyalarni qilish kerak, jiddiy jahd qilish kerak. Alloh haq subhanahu va taolodan ixlosan duo qilib so'ralsa, bermaslik niyati bilan emas, berishlik niyati bilan harakat qilinsa, albatta Alloh haq subhanahu va taolo yordam beradi. Allohumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allohumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allohumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak.